O'g'larim Umid, Umidjon, Umar. Umarjon. Oxirgi marta qachon xabar oluvdilar sizdan? Ha? Qachon xabar oluvdilar kelib sizdan? Bir yillar bo'ldi. Mana shu joyda ishonasizlar, svet yo'q. Loyishvoqda mana shu joydan bir inson yashaydi. Mana yotadigan joyim. Shu yerga yotasizmi? Non pon. Boshqa u yerga bir narsa oqqan ekan. Urib oldim. Mana svetini kecha o'tkazdim. Mana qarang. Voy, ko'rpalarni o'g'irlab olib ketdi. Bu bitta o'yiklarni sen shupurga yopishgan. نشد برای.